Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va like tugmachasini bosib qo'ying. Demak, bugun biz sizlarga Nimetgel dori vositasi haqida ma'lumot berib o'tamiz. Demak, Nimetgel farmakologik xususiyatiga ko'ra va ta'sir etishiga ko'ra nosteroid yallig'lanishga qarshi og'riqsizlantiruvchi mahalliy, ya'ni qo'llaniladigan gel hisoblanadi. Mana shu Nimetgelning endi qo'llanilishi haqida ma'lumot berib o'tamiz. Birinchisi, jarohatlanganda va jarohatdan keyingi og'riqda. Misol uchun siz qo'lingizni o'tkir tig'li jihozlar, ya'ni pichoq bilan yoki boshqa xil arra yoki nimadirlar bilan yani kesib olsangiz, mana shu Nimetgelni qo'llashingiz mumkin. Yoki o'sha keskandan keyingi jarohatdan keyingi og'riqlarda ham qo'llaniladi. Bundan tashqari mushak og'rig'ida, misol uchun belingiz og'riyapti yoki boshqa joyingiz og'riyapti, ya'ni mushaklari qo'llashingiz mumkin. Va osteoartritda va travmadan keyingi pay shikastlanishlarda yoki bo'g'im og'rig', ya'ni bo'g'imlarga og'ir yuk tushgandagi, ya'ni bo'g'im faoliyati, ya'ni buzilishlarda va teri sirtidagi og'riqlarda qo'llaniladi. Masalan, bo'g'imlarga og'ir yuk, ya'ni tushgani degani bu semiz insonlar bo'ladiki, ortiqcha vaznga ega, ya'ni 116, 120, 150, 170 kg. Mana shunday insonlarda og'ir yuk tizzasiga tushadi. Mana shu tizzasiga tushish natijasida tizzadagi ikkita, ya'ni paychalar bor, ya'ni bu mensik deyiladi, bu anatomik, ya'ni lotin, ya'ni tibbiyot tilida. Demak, mana shular zararlanadi va mana shu zararlanganda bo'g'imlar faoliyati buziladi, tizzasi og'riydi. Mana shunday vaziyatda Nimetgelda surtish kerak, ya'ni teri sirtiga, ya'ni o'sha og'rigan joyiga. Demak, endi bu qo'llash usuli va dozalar haqida ma'lumot beramiz Nimetgelni. Demak, Nimetgel sirtga qo'llaniladi, ya'ni teri yuzasiga. Jarohatlangan, ya'ni teri, ya'ni zonasiga surtasiz yoki og'riq bor teri zonasiga sutkasiga 2 marta ertalab va kechqurun yaxshi shimdirib surtasiz. Va o'sha og'riqlari mana shu Nimetgel dori vositasini qabul qilgandagi nojo'ya ta'sirlar, ya'ni haqida ma'lumot beramiz. Ya'ni kuzatiladigan nojo'ya ta'sirlar. Birinchisi, jig'ildon qaynashi. Misol uchun siz qo'lingizga surtdingiz, o'sha teriga, ya'ni so'rilib ketib, qon tomirlarga so'rilib, o'sha masalan medani qo'zg'atishi mumkin. Medadan masalan shir ajraladi, jig'ildonga tushadi, jig'ildon qaynaydi. Yoki ko'ngillanishi, qusish yoki sidikda qon bo'lishi yoki bronxial, ya'ni astmas bor kishilarda, ya'ni bemorlar nafas olishda, ya'ni buzilish, masalan nima deydi, bo'g'ilib qolishi mumkin, ba'zan kuzatilishi mumkin yoki teri qichishi va terida turli xil shishlar kuzatilishi ham mumkin. Bu qo'rqinchli emas, bu tez o'tib ketadigan, ya'ni jarayonlar hisoblanadi. Bemor qabul qilishingiz mumkin, lekin mana shu Nimetgelni endi qo'llash mumkin bo'lmagan holatlar haqida ma'lumot berib o'tamiz. Birinchisi, o'sha preparatga nisbatan allergik reaksiya bo'lganda qo'llash tavsiya etilmaydi. Sababi, mana shu dori vositasini siz qabul qilganingizda sizda qandaydir yurak tomonidan, masalan taxikardiya, yurak tez urib ketishi yoki bradikardiya sekin urib ketishi yoki bo'lmasam nima deydi, qon bosimining tushib ketishi yoki ko'tarilib ketish holatlari yoki nafasdan nafas qisilib, umuman nafas ololmay qolganingizda qo'llash mumkin emas. Sababi sizga bu allergik reaksiya berdi. Ikkinchisi, o'sha bronxospazm, aytdim-ku o'sha bronxlar spazmga uchrab, ya'ni nafas olish qiyinlashishi. Ikkinchisi, rinit, ya'ni kasalligida qo'llash mumkin emas. Masalan, rinit degani o'sha burunni, nafas yo'llarini o'tkir, ya'ni yallig'lanish jarayoni. Keyingisi, toshma, ya'ni toshganligi, ya'ni mumkin emas. Ya'ni masalan, organizmda toshmalar toshadigan bo'lsa, bu sizni toshmangizni yanada kuchaytirib olishi mumkin. Shunday vaziyatda yana qo'llash mumkin emas. Keyingisi, bir vaqtda yana boshqa, ya'ni surtmalar bilan birga yana qabul qilish mumkin emas. Ya'ni nosteroid yallig'lanishga qarshi dori vositalari bilan qabul qilish mumkin emas. Bundan tashqari, homiladorlik va emizish davrida ham Nimetgelni qo'llash mumkin emas. 18 yoshdan kichik bolalarga ham qo'llash tavsiya etilmaydi va bundan tashqari dermatitlarda va terini infeksion, ya'ni kasalliklarda ham qo'llash tavsiya etilmaydi. Demak, Nimetgel haqida qo'shimcha ma'lumotlar: Nimetgelni terining bakterial infeksiyasi, ya'ni jarohatlanganda ham qo'llanilmaydi. Faqatgina og'riqli holatlarda, travmadan keyingi yana holatlarda, mushak va pay ezilgan, ya'ni degani kelib chiqadigan og'riqlarda va yallig'lanish holatlarida qo'llaniladi. Yallig'lanish deganda ko'pchilik masalan tushunmasligi mumkin. Masalan, siz qo'lingiz shikastlandi, kesildi, masalan yara hosil bo'ldi, lekin mana shu yarani o'zi aslida yallig'lanish, o'sha shikastlovchi omil kelib terini kesib, nima deydi, uni bitishgacha bo'lgan, ya'ni jarayon, bu yallig'lanish jarayoni hisoblanadi. Ana shu yallig'lanish jarayoni bitmayotgan bo'lsa, demak Nimetgel dori vositasini surtasiz. Yallig'lanish bu
Endi fan tilida sizlarga tushuntiradigan bo'lsam, shikastlovchi agentga nisbatan organizmni javob reaksiyasi. Masalan, shikastlovchi agent kelib, organizmni shikastladi, kesdi. Masalan, pichoq kelib, pichoq bilan qo'lingizni kesib yubordingiz, bilmasin, sabzi to'g'rayotganingiz yoki kartoshka to'g'rayotganingiz. Endi mana shu shikastlangan joyda nima bo'ladi birinchi? Qizarish bo'ladi, qonaylanishi, ya'ni buziladi. Nima deydi? Harorat oshadi, ya'ni yallig'lanish belgilarini aytyapman-da, harorat oshadi. Qisqa muddatli, ya'ni spazm bo'ladi va og'riq bo'ladi. Masalan, kesgandan sraz, ya'ni og'riq, mana shu ya'ni belgilar hisoblanadi yallig'lanishda. Mana shunday vaziyatda nima etkilini qo'llaysiz. Bundan tashqari bronxial astmasi bor bemorlarga ham bu preparat tavsiya qilish ya'ni kerak emas. Bundan tashqari nima etkilini tabletka va parashok ko'rinishlari ham chiqadi. Buni aptekadan so'rashingiz mumkin va doktor maslahati va nazorati ostida qo'llang. O'z boshimchalik bilan birorta dorini yana qo'llash sizni ahvolingizni og'irlashtirishi mumkin. Tepada aytdik-ku, misol uchun boshqa mazlar bilan yoki gellar bilan birga qo'llaversangiz, sizda ahvolingizni og'irlashtirib yuboradi. Ya'ni o'sha kasalligingizni kuchaytirib yuborishi mumkin yoki boshqa holatlarga olib kelishi mumkin. Demak, do'stlar, Nimet Gel dori vositasi haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. O'zingizni va o'zgalarning sog'lig'ini asrang. Salomat bo'ling. Agarda